Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Qalbijon do'konidan biz sizlarga eng sifatli, eng arzon karaskalarni ko'rsatib o'taman. Manzil esa do'stlar, har doimgidek Abu Saxiy yangi Titanic Abu Saxiy deyiladi. Bu 5 tal karkadan kirganda, do'stlar, 98-chi do'kon. Kelaverasizlar, eng arzon, eng sifatli karaskalar Qalbijonda gapirib qo'yganman. Video oxirigacha ko'ringlar. Ikkin do'stlar, adashib ketmanglar. Ko'pchilik Qalbijonni tog'osiman, akasiman, jiyaniman deb boshqa do'konlarga o'qirib ketyapti. 18-chi do'konga promoy bostirib kelaverasizlar. Qobuljon do'kon bitta mana shu yerda. Ha, bitta shu yerda. Bo'lmasa, obzorimiz boshladik. Assalomu alaykum Qobuljon, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Bo'lmasa, qani bir kaskani zo'rdan ko'rsatsangiz, ha? Ha, qani? Bo'lmasa, biz boshladik. Boshiga 85 mingdan xonalarimiz ko'rsatdim, do'stlar. Adashmanglar, Jahongir ukamiz xizmatda bo'ladi, Jahongir, qo'l ko'tarib qo'y. 85 mingdan do'stlar, odam boshiga. Mana 4 talik joy, do'stlar. Televizor bilan, do'stlar. И 85 минут хонамызды душлары мана отдельно болады. Ташкент бойынша ең арзан, ең сыпатлы мейманхана. Келеверасыздар. Бомбакчалар кып ташадыз. Қана бір колясканың нарқын танышсак, қымбат-қымбат колясканы чурушы башлаймыз. Аха. Белек көк колясканбыз. Аха. Bu kolaskamizdan o'tgan safargi obzorimizda 1200 ming so'mga kerak qo'yuvdik. Aha. Materiallar 2 qavatli. Ruchkalar oldi orqaga o'tadi. Yana narxi tushdi, hozir ligirovka bo'ladi bo'yiga qarab. Bundan tashqari o'zini komplektida qishki ishlatishga perchatkalarigacha bor, o'tiradigan, yotadigan qilib ishlatsa bo'ladi. Hozir kolaskamizni sotkada 1 million 100 ming so'm qo'ydim. 1 million 100 ming so'm narxi tushdi. Kachvasi zo'r, eng oxirgi chiqqan variantlaridan. Aha. Ana. U. Ana bo'lib tushmaydimi? Keyingilardan. Xo'p, yana bu variantimiz bor. Hamma qiziqib ko'radigan kolaska. Aha. Bu kolaskamizning afzalli jihati amortizatorlari bor. Aha. Bundan tashqari xolasi u yoqqa, xolasi bu yoq tarafga qo'yib ishlatsa bo'ladi. Kolaskani. Eng afzalli jihati bu kolaskaning yig'ilishi. Yo, ana. Hammasi 2023 model. Bu kolaskamizni ham sikkiga qo'yib yubordik. Narxi 1 million 100 ming so'm. 1 million 300 ming, 1 million 400 ming so'mgacha sotilgan kolaska. Yangi model. Barakasini bersin, narxlar arzon qilib beravering, Qobuljon. Yaqub. Xo'p, kolaskalarimizdan turi ko'p. Bu kolaskamiz luks mod kolaskamiz bo'ladi. Ichki keng ramalari baqvat ishlangan, balonlar tachimili bo'ladi. Bu kolaskamizdan narxi 1.5 million bo'libdi. Kibillo modelimiz 2024 kolaskalardan, balonlar rezinli bo'ladi. Aha. Yangi model kolaskalar. Xo'p, 1 800 minggacha sotilgan kolaska hozirgi kunda 1 400 ming so'm bo'libdi narxi. Bu modelimiz Kibillo. Kibillo'ni brendini modellari ko'p. Shuning ichidan hozir misol yaxshi sifatli modellari. 2 300 ming so'mgacha sotilgan kolaska hozir skidkada narxi 1 700 ming so'm. 1 700 ming so'm. Bu kojinli variant xohlaganlar uchun. Kojinli kolaskamiz vidi chiroyli bo'ladi. Eko koji. Materiallar sifatli, yorilib, yomon bo'lib ketmaydi. Baquvvati. Bu narsamizni xo'p 2.5 milliongacha sotilgan. Hozir kunda eng minimum skidkaga qo'yib yubordik. 1 950 ming so'm qilib beramiz. Mana 1 950 ming so'm. Ekin ko'pchilik kolaska olayotganda nimaga e'tibor berish kerak? Kolaskaga olayotganda baloniga rezinli bo'lishiga. Ya o'zini hozirgi kunda qulayligi, materiallar ikki qavatli, ichida uju ko'rpachalari chiqyapti kolaskalarni, o'sha narsalariga. I sumkasiga. Sumkasiga. Hozirgi kunda ko'p kolaskada chiqyapti. Oldin misol hamma ham kolaskalar ham chiqurmagan. Sumkasi. Eng g'lavni donda turadiganlar yig'ilishiga. Aha. Yig'iladigan yaxshi. Keyin chamadan kolaskalarimizni, narxi yana ham tushdi. Xo'p. Xo'p. Baba Hau firma kolaskasi. Bu ham 758 ming sotilgan. 650 ming so'm bo'ldi hozir. 350 ming so'm. Bu shunda oxirgi aytilgan narxlarni kechiriladim, Qobuljon. Xo'p. Kanaldan kelganlarga yana o'tib beramiz. Yana o'tib beriladi-a? O'tib beramiz. YouTube'dan ko'rib kelib desa like bosib. Skinmax kolaskamiz. 850 minggacha sotilgan. Bu ham ixcham bo'lib yig'iladi. Bagajlarga sob olib ketsa bo'ladi. Aeroportda samolyotga ham olib chiqib ketsa bo'ladi o'zi uni bortga. Ixcham, yengil, vesi 6-7 kilo chiqadi.
Bu kaleskamızı skitkede 700 000 so'm bor. 700 000 so'm. Ha. Zo'r ekan-a, blepkana. Keyin uni yaxshi kaleskalar so'raganligi. Xo'p, star joy kaleskamizni. Bu kaleskamizdan ruchkalari ikki kosha ishlangan. Ikki kosha bilan. Qishki yozgi mo'ljallangan. Oldini yopib ishlatadigan zingi chexollari bor, bu ham ixcham bo'lib yig'iladi. Mana bu kaleskamizni уже sifati yana ham yaxshiroq. Baqvat ishlangan, yo'l tanlamaydi, любой joyda yuradi. Balonlar sifatli ishlangan. 1 million 100 000 sotilgan kaleskam 850 000 so'm bo'libdi hozir. 850 000 so'm. Ha. Shunda o'pti narxida qilib beryapsa, to'g'rimi? Keyin o'pti narxida qilib beraman. Keyin ruchkasi o'tadigan kaleska so'rashadi. Oldiga bolani o'ziga qaratib ketish uchun. Bu kaleskamizdan 2 xil varianti bor. Hop, 2 xil varianti bor. Bu sifati yaxshiroq holaganligi baqvati. Bu bilan uni farqi yig'ilishidir. Mana. Qichan bo'lib yig'iladi bunisi. Balonlari sifatli ishlangan. Bu kaleskam 1 million 200 000 so'm sotilgan, hozirgi kunda 900 000 so'm skitkada. Hozirgi kunda 900 000 so'm. Arzonroq variantini xohlaganligi, mana bu varianti. Ruchkasi oldi ortiga o'tadi. Buni ham o'zini qishda ishlatadigan zingi chexollari bor. Buni yig'ilishi farqi faqat sal boshqacharoq, bu uzunchoq bo'lib yig'iladi. Nu yengil, ixcham. Bu kaleskamni narxi skitkaga qo'yib yuborganda 650 000 so'm. 650 000 so'm. Arzon ruchkasi oldiga o'tadigan kaleska xohlaganligi. Bularni ham ruchkalari ikki ko'cha ishlangan. Ishlab chiqarish hammasi Xitoy yozdi. Hammasi Xitoy. Hozir O'zbekiston ishlab chiqaryapmi kaleska? Yo'q, kaleska O'zbekiston ishlab chiqarmaydi. Xitoydan kelgan. Xitoy ishlab chiqarilgan. Yaxshi firma. Trenddagi kaleskalar necha pul hozir? Bormi trenddagilar? Trenddagi kaleskalar, xo'p, men variantim bo'yotdi. Bu korzinkalari baqvat ishlangan. Xo'p, korzinkasi dakansa tushadi. Oldigacha to'siladigan, uchkalari ikki ko'cha ishlangan. O'zini komplektida zingli chexollari, sumkasi, orqalari mexanizm ishlangan. Xo'p, bu yangi model kaleskalardan ixcham bo'lib yig'iladi. 1 million 400 minggacha sotilgan kaleska, hozirgi kunda 900 ming so'm bor. Ana, 1 million 400 sotilgan, hozirgi kunda 900 ming. Eng zo'r variantida. Lek gapdi. Nafa tushmoqda. Bo'liklar qanchadan? Ruchkasi oldi ortiga o'tadigan varianti. Ichi keng kaleska xolishadi. Ichi keng, ruchkasi o'tsin, balonlari katta-katta bo'lsin deyishadi. Bu kaleska misol ruchkasi oldi ortiga o'tadi. Undan tashqari yig'ilish ixcham bo'lib yig'iladi. Chamadan bo'lib yig'iladi. Balonlari katta-katta ishlangan. Bu kaleska 1 million 800 minggacha sotilgan. Hozirgi kunda 1 million 150 ming so'm skitka. Ana, teng yarmi skitka. Eng kamida 100 dollar sotiladi. Ana. Faqat patishlar uchun, ha, Qobuljon? Faqat patish uchun. Shu kanaldan kelayotganlar uchun. Ruchkalari kojinda ishlangan. Eng premium kaleska. Eng premium kaleska. Mana. Ana. Keyin undan tashqari hamma xohlaydigan kaleskalardan. Do'stlar, to'g'ri tushunasizlar. Baquvvat bo'lsin. Hozir bittasini tushuntirib o'tay, do'stlar. Noqulaylik bo'lsa uzr so'raymiz, chunki Qobuljon oldiga kelganidan bir soatdan beri odam hech arimayapti, oxiri odam bo'lsa ham jivo ovoramiz dedik. Ilojimiz bo'lmayapti, berib kutib qolsak ancha vaqt kutib qolar ekanmiz. Davom et. Hamma xohlagan kaleska, baloni baquvvat bo'lsin, любой yo'lda yursin deyishadi. Materiallar sifatli bo'lsin deyishadi. Do konca tushadigan. Zimmi chexollari bor, oldiga to'sadigan. Bu ham ixcham bo'lib yig'iladi. Chamadan bu. Ana. 1 million 100 000, 1 million 300 000 so'mgacha sotilgan kaleska bu. Eng kamida ham 1 million 100 000 sotilgan kaleska skitkada 900 000 so'm qo'yib yubordi. Bosh sindirib tashladingiz nafarda? Qobuljon. Eng mo'shnisi. Bu balonlar pachinili bo'ladi. Mana. Rezinovi balonli. Pachinili. Qaysisi vobshe zo'r. Oldilari ham pachinili balon bo'ladi, amortizatorlari bor. Ana. Narxlar sindirishga sindirdingiz. Endi viloyatdan qilgan telefon qilib, voy Qobuljon, sharoitim bor, kir sharoitim yo'q, chiqarib yuboring. Qo'sha desa. Xo'p, klikimni tashlab beraman, tamammi? Pulini o'tkazishgandan keyin pitaklari bor o'zini hamma viloyatda, taksili, Isuzu, avtobus. Xohlagan joyligini aytishadi, biz olib boramiz. Qo'liga topshirib berib yuboramiz. Pulini tashlagandan keyin. I ayrim Toshkent shahar ichida bo'lsa, уже zakaz berishsa, lokatsiya tashlab berishadi. Adresi bilib, uyiga olib borib, qo'liga topshirgandan keyin pulini to'lashadi. Yana qanaqa yangiliklaringiz bor?
Yo hozircha shularmi yo bormi yana? Yangilik ko'pmi? Patchda ko'radi, ko'zingiz rosa qizardi. Nima sababdan qizardi desa, nima deysiz? Nimadan shamollar? Kansenerda. Ana. Kansenerda. Kansenerda ko'zga qarab qolgan. Qon tomirlari yorilib ketadi, o'tib ketadi uju. Bir hafta 10 kunda. Mana shunday o'tib keldi. O'shaning uchun kansenerda o'tiruvchi do'stlarga yuborib qo'yinglar videoni. Kansenerda tagida ko'p o'tirmaslik kerak. Kansenersiz yurib bo'lmaydi, lekin o'ziga qaratish kerak emas. Ha, shamolni o'ziga qaratish kerak emas, ha? O'ziga qaratish kerak emas. Xo'p, do'stlar. Lyukalarimiz. Aha. Xo'p, bu modelni yana ham skidkaga tushirdik. Bu yangi modelni. Xo'p, mana kalasdimmi? Lyukka. Bu lyukamizni 1 yosh, 1 yarim yoshgacha ishlatsa bo'ladi. Elektronli. Ular Bluetooth'lari, 5 xil tezlik, timer, hamma funksiyasi bor. Bu lyukamiz 1 million 100 000 so'mgacha sotilgan. Hozirgi kunda skidkaga qo'yib oldim, 900 000 so'm qo'yib. Ana. Bu lyukam 1 million 400 000 gacha sotilgan. Elektronli, o'z tebranadi. 5 xil tezlik, timer, Bluetooth, hamma narsasi bor. O'zim ham olganman, Qobiljon qilib bergan o'zimga ham. O'zim olgan modelda. Zo'r ekan, hamma zaxshatli. Sifati vabshe zo'r. Hozirgi kunda skidkaga qo'yib oldim. Bu modelni ham 1 million 150 000 so'm qo'yib oldim. E, ana, 1 million 400 000 o'sha vaqtda. 1 million 400 000 skidkada 1 million 400 000 1 million 150 000 so'm qo'yib oldim. Yana narxlar mana do'stlar. Yana narxlar tushdi. Kelgan mana bu modelimiz, yangi model, 2024 yildan. Elektronli, 5 xil tezlik, timer, Bluetooth, bola yig'lasa avtomatik tebranadigan funksiyalari bor. Bu modelimni уже buni ham skidkaga qo'yib yubordik. Xo'p. 1 million 250 000 so'm. Ha, eski narx necha bo'ladi? 1 million 400 000 so'm. 1 million 250 olib ketishdi. Bir oyda уже normal narx tushgan. Mana. Xo'p. Ovqatlantiradigan stulchiklarimizni. Aha. Ovqatlantiradigan stulchiklarimizni. Xo'p, har xil modellari bor. Bular palajinada o'tirib yotadi. 20 bo'ladi. Pastga tepaga ko'tarilib tushadi. Patchaslari olinadi. Bu stulchigimiz 850 minggacha sotilgan. Hozirgi kunda skidkaga qo'yib yubordim, 650 ming so'm bo'ldi. Ya, ana 650 ming so'm ekan, do'stlar. Gapingiz. Yo'q, qorasi ham bor ekan buni. Ha, bu qora variantda. Boshqacharoq deymi qorasi, yo shuni. Bu boshqa model uju. Ko'proq yotadigan orqasi. Ko'proq yotadigan qo'llashadi. Materiallari eko koja ishlangan. Eko koja. Patnislar ligrovka bo'ladi. Optachasi ham bo'ladi. Bola uxlab qolsa ichida yotqizib ham qo'ysa bo'ladi ichiga. Bo'ladi. Zo'r variant ekan. Narxi? Xo'p, narxi 1 million 100 000 so'mgacha sotilgan, hozirgi kunda 950 000 so'm qo'yib oldik. 950 000 so'm mana skidka do'stlar. Bu oq rangli, xuddi shu skidka. Oq rang. 950 000 so'mdan. Do'stlar, bu variantimiz eng kaysasi zo'rroq hisoblanadi. Yonida stoykalari bor. Stulcha o'tganda ko'p narsa ahamiyat berish kerak bu stoykasiga. Og'irroq vis tushganda oyoq ochilib ketmasligiga ushlab turadigan stoyka bo'ladi. Talqinot bormi? Talqinotlar bor. Didit bor ekan. Mana bunaqa privadnom bor. 350 ming so'm bor. 250 ming so'm. Ha, shunday o'raylik hozir. Shu do'stlar, to'g'ri tushunasizlar. Qobiljon do'konga kelgandan beri odam arimaydi. Endi bizlar realni tez-tez olib borib xalqqa yuklab ko'rsataylik degan maqsadda. Bu eng sifati zo'r hisoblanadi. Bu ham o'tiradigan, yotadigan funksiyalari bor. Patnislari barqot bo'ladi, qalin bo'ladi. Xo'p, bu buni ham pastga tepaga ligrovka bo'ladi. Xontaxtaga qo'yib ham ishlatsa bo'ladi. Kafelarga, restoranlarga ham olishyapti. Hozir eng zo'r kaytisvada bo'yotganidan 100 dollargacha sotilgan model. Bunisini ham skidkada 950 000 so'm qo'yib yubordik. 950 000 so'mda. Ana do'stlar. 100 dollar sotilgan model. Yo'q. Mebellar maniki. Mebellarimiz har xil. Xo'p. Mebellarimiz o'zi boshlanishi 2 million 800 000 so'mdan boshlanadi, krovat shkafi boshlanishi. Betta hozir turganlari. Xo'p, bu modelimiz oldi fasadda MDF krashenli bo'ladi. Oldi mexanizmli ochiladigan varianti bo'ladi. Bu variantimiz ani hozir shkafi bilan birga komplektini. 3.5 million qo'yib yubordik. 3.5 million. 3 million 800 4 milliongacha sotilgan. 3.5 million ana. Bizda yana zo'r taklif bor. Misol, bizdan kelib nabor, misol, hamma oladi lyulka, kalaska, stulchi, hamma narsasini bitta joydan olish xolaydi, arzon bo'ladi deb. Bir xilga joylarga boradi, ko'p odamlar bu yerda eshitganmiz.
Menga ham telefon qo'yishyapti. YouTube'da endi misol videolarim bo'lganiga yon berimdan kelib olib ketishgan misol. Mana bu narsani olyapti, 8000 mingga olyapti-da. Unga 600 ming so'mligini viloyatga ketyapti. Uyiga borib ochganda 600 ming so'mligini berib yuborishgan. Menga telefon qilib, iltimos Qobiljon o'sha so'rab bering deyshyapti. O'zi menga telefon qilishini o'zi misol noto'g'ri, chunki men sotmaganman u narsani. Ularga men yozaman, u bu narsani ham deya olmayman chiqib, kimga bo'lsa ham, misol uchun insof o'ziga bersam. Lekin o'sha narsaga ham odamlar ahamiyat berishini nima qilaman, misol uchun ko'plar bor narsa-da bu, o'sha bozor degani o'sha har xil odam bo'ladi, har xil sotuvchi bo'ladi. 800 ming narsani 600 ming 800 ming pulni olib 600 ming narsani beraveradi. Ha, 600 ming ismli modelni korobkada bilmaydi-da odamlar, misol uchun любой odam xohishi o'zi misol xohlagan, yaxshisini aytib turib, yaxshisini bersa yaxshisini beradi, yaxshisini aytib turib yomonini beraversang, klient uyiga borganda bilsa biladi, bilmasa ketaveradi. Men shu narsani aytmoqchiman, общий komplekt olsa eng minimum narxda hammasini yana ham hisoblab komplekt olganlarga eng minimum narxda qilib beriladi. Dastavkasi O'zbekiston bo'yicha bor, Toshkent shahar ichida bepul komplekt olgan odamlarga Toshkent shahar ichida Qibray, TTZ misol uchun bu yerga chinoz tuman bo'lsa uje qo'shiladi aslida. Eng minimum narxda misol benzin puli qo'shiladi. Viloyatlarga bo'lsa pitakkacha olib chiqib beraman. O'zini furalari, isuzilari bor misol uchun. O'shalarga olib chiqib beraman o'zligim misol uchun gaplashib. Hozirgi kunda viloyat ham dastavkasi suv tekin bo'lib ketgan, uje misol butun komplekt olishyapti, 200 ming so'm, 300 ming yubor beryapti. Oldin o'sha narsa 1 million olgan, 800 ming olgan, qimmatli qilib ketgan odamlarga. Olgan narsasi o'zini ko'li bir xil bo'lib qo'ygan. Hozirgi kunda uje shu narsa anaqasi bo'lgan hisobiga uje ancha arzon bo'lib ketgan uje. Bemalol kelib olib ketsa ham bo'ladi, xolis telefonda zakaz qilsa ham bo'ladi. Shu narx misol. Kelsa ham telefonda zakaz qilsa ham eng minimum narxda qilib beriladi. Ko'rgan narsasi aytgani, undan daraja yaxshi, ko'rganidan ham yaxshi bo'lib boradi 100%. Yaxshi. Shu paytgacha shunaqa ishlab kelyapmiz, xudo xolisi. Keyin ana do'konga o'ringa qo'yamiz. Adashib ketmasin, Qobiljonni bizlar ukasimiz, okasimiz bizlar bilan ishlagan Abu Sag'i ham eski palma qatori, o'zi hamma biladi palma qatorini. P-block, Painetti P-block. Misol hamma har xil ishda T ham eshitib qoladi bir xil. Qidirib yurganlar ko'p-da. P-block Painettiga 98-inchi magazin. Ya'ni do'stlar, qaysi do'kon olib kirib, mana shu Qobiljon bizni ukamiz bo'ladi, birga ishlaymiz. Mana shu Qobiljon tovari deb aldab kirgizgan tadbirkorlarim bor, uchragan. O'shaning uchun manzilda adashmanglar, mana tushuntirib o'taman. Kelgan. Aha. Mamani olinglar qurishdagi. Odamlarga zo'r bo'lib ketdi. Tog'ori. Yig'iladigan tog'ori. Hamma arzoni bormi deb xolishardi. Aha. 650 ming sotilgan tog'ori. Na, 350 ming sotilgan. 8 ta narsali. Cho'miltirish uchunmi bu? 8 tasi bittadi. Ha. Cho'miltirishga. Yosh bo'ladi. Suykali yig'ib ishlatsa bo'ladi. Yosh o'yinchoqlar ham bor ekan. Narsasi juda ko'p. Gradsni tog'ori. Aha. O'zi gradsda bo'ladi. Suykalari bor. Bu tog'orining ham modellari ko'p-ku har xil. Va bunaqa suykasi setkaligini olib qo'yishadi ko'plar. Ke o'zini yastig'i bor, alohida cho'miltirishga. O'yinchoqlari. Yana u kelgan o'zini sovg'aga so'zga solgan. Bola tishlab, tish chiqotgan paytida tishlashiga komplekti. Faqir o'yinchoqlar cheligi. Ana o'zini detskiyga mo'ljallangan. Polni komplekt, mana shu turishi, hamma narsasi 500 ming so'm. Mana 500 ming so'm. 800 ming sotilgan dedingizmi? 700 ming, 650 ming sotilgan mana. Mana 500 mingdan qo'ydim. 500 mingga qo'yib oldim. 8 taligi, 8 tasi bittadi. Uni bizga toping, arzon qilib beravering. Yana so'rab o'tishdi, talkin oklarimiz bor. Bola yurish o'rganishga. Bular 3 va 1 bo'ladi. Ham o'tirib uchadigan qissa bo'ladi, samokat qissa bo'ladi buni. Keyin alohida chetiga qo'yib, talkin ok qissa bo'ladi. 3 va 1 bular 350 ming so'mdan bor. Mana 350 ming so'mdan. Xadin oklarimiz, yaxshilari. Eng zo'r sotiladigan xadin oklardan. Prostoy emas mana bu? Yo'q, sifati vobshe zo'r. Talkin ok ham bo'ladigan variantida bu chunki. Ha. Yalnız olinadi, bolani yurish o'rganishga orqasida. Stoykalari bor, bolani yurayotganda to'g'ri yurish o'rgatishga. So'rakan. 350 ming so'm hali ham narxi. 500 minggacha sotilgan. Gapga. Tushunmayangizlar Qobiljon? Shunda xudo xolisa hozir kelgan shezlong so'rashyapti odamlar.
shezlong bo'lsin deyishyapti. Endi joyim kichkina bo'lgani hisobiga hammasini ochib qo'ya olmaganman-da, endi hammasidan bor. Mana shezlong bo'lsin deyishyapti, atrofi yopiq bo'lsin deyishyapti. Mana bu kattani ko'rsatsangiz, bu katta qo'pol deyishyapti. Kichkina xicham kerak deyishyapti. Bu variant уже shezlong, kichkina xicham, baqva temirli. 4 в 1 bo'ladi. Buni ikki xil tebranishi bor. Ham mamnaqasiga ham yollamachasiga tebranadi. Alohida olib o'zini karzinka qilib ishlatsa bo'ladi. Undan tashqari o'tiradigan qilib qo'ysa bo'ladi. Ertaga sal oylik kattaroq bo'lganda. 18 kilogacha vez ko'taradi. 18 kilogacha. O'zini sensorni, o'zini polni, 5 xil tezlik, taymer, bluetooth'lari, hamma narsasi bor. Undan tashqari materiallar sifatli ishlangan. 1 million 400 minggacha sotilgan bu model. Hozirgi kunda skidkada 900 ming so'm bo'yapti. 900 ming so'm. Eng sifati zo'r. Bu yangi avlod shezlongga bo'ladi. Pulti bo'lmaydi bunda. Programma orqali telefonda boshqariladi. Telefonda boshqariladi. Telefonda boshqariladi. Zo'r. Hammasi chiqib ketdi hozir gapingiz. Yana sovg'aga nima olishni bilmaganligi, kovriklarimiz ham bor. Bu kovriklarimiz razmeriga qarab, bu katta razmerligi, kichkina razmerlari 130 ming so'mdan boshlanadi, 130, 150 mingdan boshlanadi. Ular juda kichkina bo'ladi. Yaxshilari, mana shuni o'zi misol 250 ming so'm narxi. 250, keyin bundan kattaroq bor, 350 ming, 300 ming misol. O'zi misol kerakli etsa, narxi bilan rasman tashib beramiz, razmeri bilan. Mana. Shular do'stlar. Gapiyo, narxlarni tushiravering, arzon qilib beravering, xalq mazza qilsin. Nima deysiz, Qobuljon boshqa? Patishlaga. Damiz endi, kelib qolasiz. Adres to'lib turibdimi? Albatta, olib qolasiz. Abu Sahida do'stlar. Mana, Abu Sahida arkadan kirganlaringda, mana 5 ta arkadan kirganlaringda 98-chi do'konga Qobuljon kelaversa, Qobuljon ishqomat, sog' salomatlik, yaxshini ko'rsincha sog' bo'ling. Charchamanglar.